Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz ekonom pechkalarni chiroyli qilib обзор ini, narx-navolarini yoritib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsalang, hamma ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Bu ekonom pechkamizda ma'lumotlarni berib o'tadigan bo'lsak, tepa pasti ikkilik стена dagi, ikkilik qalinlikdagi стена da bo'lgan, o'rtasi 208lik bo'lgan. Mana bunaqangi o't yonadigan joy. Yonida mana bunaqangi orqasida tapchanlari bor, tepasida gullari bor. Keyin bu gul bilan birga, buni chiroyli qilish bilan birga tepasiga защита rolini ham o'ynaydi. Misol uchun, bu narsa qo'yib qo'yilsa, yosh bolalar tortib bunaqa qilib tushirib yuborolmaydi. Endi bunimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 800 ming so'm. Buni краска lari olovga hech narsa qilmaydigan, juda yam baquvvat, yaxshi краска dan bo'lgan, hidi ham chiqmaydi. Keyin bu pechkamizni afzallik taraflari mana bunaqangi taglarini ochiq eshigi bo'ladi. Tagini ochib qo'ysa ham tepalaridan tutun chiqib ketmaydi. Keyin ichlari ham чугун li qilib qilingan, mana ko'rishlar mumkin. Olovga juda ham baquvvat bo'ladi. Erib ketmaydi. Endi xuddi shu holatdagini краска lanmagan varianti bo'ladigan bo'lsa, bunimiz narxi 750 ming so'm. Bu ham o'sha tepasi guli bor, orqasida tapchani bor bo'ladi. Mana bunaqangi holatda. Стена lari u bilan bir xil holatda bo'ladi. Agar tapchani yo'q, bunisi ham yo'q bo'ladigan bo'lsa, 50 ming so'm arzon bo'ladi. 700 ming so'm bo'ladi. Yana оптом oluvchilarga narxlarni bundan ham ancha-ancha arzon qilib yetkazib beramiz. Yana bitta ma'lumot, 10 tadan ko'p olganga vodiy bo'yicha доставка larimiz bepul. Qo'ni qo'shnilar bilan kelishgan holatda olsalar, bizga telefon qilsalar, yig'ishib, yetkazib olib borib beraveramiz. Kimga shunaqangi оптом ekonom pechkalar kerak bo'lsa, ko'rishlar mumkin. Juda ham katta объем da ishlab chiqariladi. Bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. Hammaga rahmat.